Bu video hech qanaqa reklama emas. Agar siz ham ota bo'lsangiz va kichkina farzandingiz bo'lsa, u sun'iy ovqatlardan ovqatlanayotgan, ya'ni hammamiz biladigan asnovasi ko'zi moloko bo'lgan kashalardan ovqatlanayotgan bo'lsa, diqqat bilan eshiting. Men ham xuddi siz qilgan xatolikni ayolimni taklifiga qilib qo'ygan edim. Lekin bioimmunani topgunimga qadar. Bioimmunaga borganimda, bioimmunani rahbari Nargiz opa turli xil narsalarni tavsiya qildi. Birinchisi bu echki suti. Echki suti ona sutini deyarli 100% analogi. Ya'ni ona sutini emgan farzand va echki sutidan taomlangan farzand deyarli bir xil rivojlanar ekan. Ikkinchisi bu quyon bulyoni. Albatta farzandingizni birinchi 9 oylik mobaynida bu narsani unga bera olmaysiz, lekin undan kattaroq bo'lganida bemalol iste'moliga qo'shsangiz bo'ladi. Tabiiy achitqidan tayyorlangan tabiiy qatiq, bundan tashqari arpa uni va ko'plab boshqa mahsulotlar va jumladan etib o'tmasam bo'lmaydi, bu baliqdan tayyorlangan kotletlar. Meni farzandim Muhammad bu narsani juda ham sevib iste'mol qiladi va natijani hozir sizga aytib beraman. Farzandimni 6 oy bo'lguniga qadar bizni faqat sun'iy taomlar bilan boqdik. Jumladan nomini aytib o'tmaymiz. Manbi va mana bu kashalar bilan boqdik. Lekin farzandim rivojlanishi boshqa bolalardan sal pastroq yoki ular qatorida bo'lib qoldi. Ammo echki sutiga o'tdik, quyon bulyonini berdik. Mana bu farzandim yaxshi ko'radigan baliqlik kotletini berdik va hozir siz ishonmaysiz. Bolam 13 oylik, lekin uje deyarli gapiradi. O'zi mustaqil yuradi. O'zi onasini, meni gaplarimni deyarli tushunadi. Eshikni ochadi, televizorni yoqa oladi. Hattoki meni telefonimni blokirovkadan qanaqa qilib ochish kerakligini biladi. Hammasi onasini to'g'ri tarbiyasi va iste'molga kiritilgan to'g'ri mahsulotlar natijasida bo'ldi deb o'ylayman. Yana bir marta qaytaraman, bu reklama emas, bu amalda bo'lgan tavsiyani ketidan kelgan natija. Siz ham o'zingizni farzandingiz ratsioniga shunaqa tabiiy mahsulotlarni kiriting, nasib bo'lsa albatta natijasini ko'rasiz va shu videoni kommentariyasiga natijasini bo'lishib yozib qo'yish ham esingizdan chiqmasin. Bioimmunani tanlang, boshqa joyi men sizga hozircha tavsiya qila olmayman.